Qadrli obunachilarimiz, mana navbatdagi issiqxonani ham boshladik. Kattaroq ob'yomdagi issiqxonamiz Gulchiligiga ixtisoslashgan. Namangan viloyatida qurilgan bu issiqxonamiz mikrorayon Lola yo'nalishida, ya'ni Hamza Kalsovsa 500 metr o'tganda o'ng qo'lda. Hozir bu to'liq sizlarga ichkarida tasvirga olib, hozir batafsil tushuntiramiz. Qani, qadrli obunachilarimiz, bu yerda Gulchiligi mo'ljallangan. Namangan viloyati Gulchiligi mo'ljallangan. Bizda xudo xohlasa 6 ta lot olganmiz. Bu yerdan 6 ta lot quramiz. Jami bir 82 sotiq issiqxonani biz quramiz. Mana shu proyektimiz Gulchiligi. Hozir biz issiqxonamizni yangi modelda qurgan issiqxonamiz ichkarisini batafsil hozir sizlarga tushuntirib beramiz. Issiqxonamizga keladigan bo'lsangiz, issiqxonamizning kengligi 760 dan bo'lgan, o'rtasi 4 metr. Yo'llarimizga keladigan bo'lsangiz, yo'llari shu odam bo'yi 2 metr 220 yo'llari. Arkalarimiz orasiga keladigan bo'lsa, arkalarning orasi 1.30 danga qo'yganmiz. 1.30 danga. 1.30 trubamiz tashqi diametr 32, stenasi qalinligi 1.7 bo'lgan. Fonni o'sha koreyskiy maxsus o'zini cho'rak ismi bilan qotirganmiz. Mana oldin bo'lgaykada qotirardik. Hozir bundan bo'lgaykada voz kechdi. Koreyani o'zini maxsus temirlar bor qotiradigan. Shunda qotirganmiz. Bu yerda havo almashtiradigan bo'lgan. Hasharotlar kirmas uchun bu masketli setkaga qilingan. Bu 3 oy 4 oy oldin shu bahorda qurganmizda, bahordami biz bu yerni skalat qilib qo'yganmiz. Bu mana ishlash uchun jarayon bu yerda ozgina o't bosib ketgan, xaros qolib ketgan. Bu yerda o'zimiz ishlab chiqarish qilib, bu yerdagi 80 sotiq qurilgan teplitsamizni metal mahsulotlarni shu yerda saqlab turamiz. Как ombor singari foydalanayotganmiz. Sekin-sekin mana tashqarida hozir ularga buni ham batafsil ko'rsatamiz. Yana bitta yangilik xudo xolasa atsinkovka metallarimiz ham keldi. Zakaz beradigan bo'lsangiz, atsinkovka ham xudo xolasa zanglamaydigan metal bilan ham qurib berish yo'lga qo'yibmiz. Xudo xolasa bularni ham tez kunda bitkizib, narx-navosini ham chiqazamiz xudo xolasa. Hozir bular kraskalangan holatda bo'ladi. O'zimizda qora metaldan bo'lgan, kraskalangan. Lekin qotirish simlari hammasi koreyskiy texnologiya o'zining ismi bilan o'sha cho'raga deydi, shunaqalar bilan yo'q zajim shunaqa bo'lgan. Asosiy bu qora metaldan qilib, kraskalangan holatda qilganimiz, bu koreyskiy modelda qilganimiz sababi bu kraskalangan holatda bo'ladigan bo'lsa, narxi arzonroq bo'ladi. 100% omoq ko'rinish modellari koreyskiy texnologiya asosida bo'ladi. Ya'ni simlari koreyskiy bo'ladi. Metal O'zbekiston metali kraskalangan holat. Agar yo'q, narxidan qochmayman deydiganlarga mana koreyskiy metallarni olib kelib qo'yganmiz. Atsikopka metal. Biz koreyskiy metaldan ham qurib bera olamiz kelishuv asosida. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda havo almashtirish uchun o'sha 26 metr 2 sotiqli teplitsamizda havo almashtiradigan bo'lgan. Bu ruchnoy mexanizm. Istaganlarga koreyskiy mexanizm desa, shu koreyskiy mexanizm ham o'rnatib beramiz kelishuv asosida. Mana bu yerda misol uchun kraskalarni sepish jarayoni bo'lgan bu yerda. Ko'rishinglar mumkin, bu yerda mana trubalarimiz mana zanglagan holatda keladi. Biz buni jilvir qilib turib, bolgarkada jilvir qilib turib, undan keyin so'ngra bukamiz. Truba gipimiz bor, bu koreyskiy truba gip. So'ngra bu yerda kraska sepamiz. Kompressorda kraskasini sepib chiqiladi. X sloyda yog'li kraska bilan. Xudo xolasa bo'sh joy qolmadi. Hamma yog'iga X sloydan yog'li kraska bilan sepiladi. Zanglamaslik uchun. Mana ko'rishinglar mumkin. Bu yerda Gulchiligiga moslashtirilgan issiqxonamiz. Hozir bu yerda 3 ta lot, 42 sotiqli issiqxonamiz. Hozir batafsil yaqinroq borib sizlarga tushuntirish beramiz. Issiqxonamizga keladigan bo'lsangiz, shu 32 lik kraskalangan holatda bo'lgan. Kraskali. Oralig'i har bitta arkani oralig'i 1.30 danga. 3 metr balandligi, bokovой stenasi, ya'ni yon boshlari 3 metr bo'lgan. 3-280 atrofida. O'rtasiga keladigan bo'lsangiz, bu issiqxonamiz 5 metr bo'ladi yuqorisi, o'rtasi markazi. Bunda qo'shimcha kraskaligiga o'spat qila olmaganimiz uchun atsikopka metal ishlatib o'rganmiz. Reykasiga deydi, ya'ni sarrob reyka deydi. Har kim o'zini shevasida tushuntiradi. Biz sarrob deymiz, kimdir reyka deydi. Shunisini atsikopkada 5 qator to'qiganmiz. Bularning tepasida ham luk bo'ladi, ochilish, havo almashtirishga. Yuqorisida ham luk bo'ladi. Hozir bu yerda 9 ta teplitsa tushgan. Ko'rishinglar mumkin. Misol uchun balandligi normalniy baland bo'lgan.
kengligi bu issiqxonamizni kengligi 7 metr. 7 metrga har bittasi 65 metrdan mo'ljallangan. 65 metr, shundan 9 ta, 42 soat, 41 soat atrofida chiqadi issiqxonamiz. Bu yerda ko'rishinglar mumkin 100% to'liq koreyskiy mahsulotlar bilan, ya'ni cho'ragi, qoqma cho'ragi deydi, shunaqa metal bilan qotirilgan. Yuqorisiga ham o'sha koreyskiy o'zining maxsus simi bilan qotirilgan, mustahkam, shamolga bardoshli, qorlarga, do'xolasi bardoshli. Bu issiqxonamiz keladigan bo'lsa. Qizg'in davom etib keladi. Hozirgi kungacha mana 3 ta teplitsamizni bitirdik. Xudo xolasa, yana bag'ini ham bitirgan sayrimiz video olib kanalimizga joylab boramiz. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, yana manzaramizni eslatib o'tamiz. Namangan shahar Hamza Kalsovoda 500 metr o'tganda yo'l betkadi, mana trassa bo'yida kelib ko'rishingiz ham mumkin. Bemalol kelib ko'rib, yana o'zgasiga kirishingiz ham mumkin. Misol uchun talabingiz bo'lsa, qanaqadir joyda manga, ya'ni balandligini pastroq qilib bering yoki qanaqadir o'zingiz ehtiyojingiz bo'lsa, shunga qarab turib kelishib qurib beramiz. Agar kimga mana shu issiqxona xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefonimizni qoldiramiz. Telegram, WhatsAppdan O'zbekiston bo'ylab Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga qurib berish imkoniyatimiz bor. Atsinkovka desa, Atsinkovkadan qurib beramiz. Kraskali metal desa, kraskali metaldan qilamiz. Kraskali esa arzonroq bo'ladi. Bu koreyskiy metaldan qiladiganimiz Koreyadan kelgani hisobiga sal narxi yuqoriroq bo'ladi.